Olib bersa bitta kuyoviga olib beribdi. 300 ta mashina arendaga chiqazib qo'ygan u. U ish qilaman dedingiz, pul olib berdim. Bu ish qilaman dedingiz, pul olib berdim. Akamga hali bir so'mni ham qaytarganingiz yo'q. Endi minnat qil akamdan pul olib berganingni. Man minnat qilayotganim yo'q. Hadeb akamdan so'raverishga betim chidamaydi. Ularni ham ro'zg'ori, oilasi, o'ziga yarasha tashvishlari bor. E, ko'p gapirmagin, akangni puli ko'p. San so'rasang yo'q demaydi. So'ramayman. E, bolalaring yetim bo'lishini xohlamasang, so'raysan. So'ramayman. Unda uchta bolangni olgin-da. Bor, qara eshigiga. Voy, aka, assalomu alaykum. Sen ham yaxshi o'tiribsizlarmi? Aytganchi, kuyov bola uydamilar? Uydalar, kiring, aka. Uydagi zo'r yangilik bilan kelyapman. Qanaqa yangilik? Kim ekan ey? Manman kuyov. Ye, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, va alaykum assalom. Shu tizingiz bir joyda pul o'xshab qoluvdi. Pul? Pul deysiz? O'shanga pasportingiz qayerda? Uyda? Shuni pasportingizni olib chiqing, bir joyga o'tib kelamiz. Hop. Assalomu alaykum, tog'a. Ya, va alaykum assalom. Jiyan, yaxshimisan? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Yaxshi, rahmat. San singling bilan ukangga qarab turgin. Men adem bilan oyim bitta joyga olib kelaman, hopmi? Xo'p, bo'ladi. Nolalarim Xudoga yetib bordi shekilli. Kuyov bola, hurmatingiz cheksiz. Ko'ring, xohlaganingizni tanlang. 12 ta. Assalomu alaykum. Uchtepa shehriga joylashgan Green Cars Motorsga xush kelibsizlar. Hozir to'lov qilib 12 olib chiqib ketsa bo'ladimi? Bo'ladi. Bizada 12 ta Tracker olgan mijozlarimiz uchun o'zimizning 5 ta bonusimiz bor. Qanaqa bonuslar ekan? Motor moyi, evakorpolik, videoregistrator va texnik ko'riklarimiz bor. Zo'r lekin. Haydab ko'rsa bo'ladimi? Test drive qilib. Albatta, qani yuring. Dayan dizlerim dayan.